SP-фондаги топ 3 наушниклар. Birinchi o'rinda Anker kompaniyasidan LiveQ35 naushniki. Ularning ANC funksiyasini AirPods Max bilan solishtirsa bo'ladi va ularning farqi unaqa katta emas. Ularni 5 minut zaryadga qilib, 4 soat ashlashsa bo'ladi. Spakovka qismi mamlaka chiroyli keysda bo'ladi. Juda ham priyatni o'zingizlar bilan olib yurishga juda ham qulay. Bular любой boshga to'g'ri keladi. Regulirovkasi juda ham zo'r. Va naushnikni yechib taqqanda ko'rayotgan videoga eshitayotgan ashlaydi, avtomatikki stop yoki pauza bo'ladi. Topimizning ikkinchi o'rinda bo'lsa, JBL kompaniyasidan 520 BT naushnikimiz. Mamnaqa ixchamgina bo'ladi. Bularni kiyish juda ham udobni va bularni vesi juda ham lo'qki. Naushnik juda ham kompaktni va o'zingizlar bilan olib yurishga juda ham qulay. Bu naushnikni bitta polni zaryadga qilib 57 soat ashlashingiz mumkin. O'zingizlar bilasizlar, JBL dunyoga tanilgan brand va ularning brendidagi tovarlar juda ham sifatli bo'ladi. Va uchinchisi, shaxsan o'zimga juda ham yoqadigan Hoco W35 naushniki. Bitta narsa eslab qo'ymoqchiman, bu Hoco W35 naushnikimiz hozirgi payt aksiyada va bu naushnikka atigi 199 minggacha olsangiz bo'ladi. Bu aksiya 1 iyulgacha amal qiladi. Atigi 199 mingga sizlar juda ham qachisini headset priyoritet qilasizlar. Padushchiklari juda ham yumshoq. Zvuk chiqarishi o'zgacha. Zo'rligi hamma naushniklarda shumo podavleniya bor, lekin bu JBL ham Ankerga ham ustupa chiqmaydi. Bularning mikrofonlari ham juda ham yaxshi. Har birta naushnikka chatini analiz qilib, men bitta xulosaga keldim. Har birta naushnikning o'zini ajralib turadigan afzalligi bor ekan. Anker naushniki qulayligi, JBL naushniki uzoq vaqtga ishlab berishi. Hoco naushniki esa o'zini narxiga, sifati juda ham yaxshiligi.